Kulib turib yig'latgan aktyor Husan Sharipov olamdan o'tdi. Abdulla Iskandar lavhasi, O'zbekiston xalq artisti, O'zbek teleekranidagi hajviy rollari bilan o'tgan asrning 70-yillarida mashhur bo'lgan Husan Sharipov 26-iyun kuni 81 yoshida olamdan o'tdi. Kinorejissyor Ali Hamrayev Ozodlik bilan suhbatda Husan Sharipov komediya rollarini tragediya qilib o'ynaydigan mohir aktyor edi deya esladi. Rahmatli Husanjon juda juda ko'ngil ochiq yigit bo'lgan. 1959-yildan boshlab Muqimiy teatrida ishlagan aktyorning 1971-yilda Shavkat Junaydillayev suratga olgan Uchrashuv komediyasida ijro etgan roli bilan bir kunda mashhur bo'lgani eslanadi. Ayni filmda Toshkent piyolasi, Parkent murabbosi deya aytilgan jumlalar keyinchalik xalq orasida maqolu matalga aylanib ketgan. O'zimizni Toshkent piyolasi. Ona yurtning bag'ridan zuolasi. Toshkent piyolasi. Men bu artistning nafaqat komediya, balki jiddiy rollarni ijro qila olishini Vodillik kelin degan filmni suratga olish jarayonida kashf qildim, deydi kinorejissyor Ali Hamrayev Ozodlik bilan suhbatda. Komediyani rol bo'lsa ham, buning ichida dramatik tomonlarini topgan. Yuz marta aytdim, Husan, senga yaxshi dramatik rol beraman. Ham san tragediyani aktyorsan, san katta ustasan. Mayli, o'yna beramiz dedi. Lubay roli bersangiz, o'yna beraman. Mana shunaqa. Endi Italiyaning neorealistik kinolaridagi obraziga o'xshagan tramvay haydovchisi obrazini ko'rsangiz, ham kulasiz, ham mayus bo'lasiz. Yig'lab turib kulish, kulib turib yig'lash va ayni paytda tomoshabinni jiddiy o'yga toldirish kabi murakkab vazifani Husan Sharipov qoyilmaqom qilib bajargan edi. Rol yaxshi chiqqanidan sevinib, qo'y so'ygan edi rahmatli. Husan aka bor joy bayramga aylanib ketar edi, deya eslaydi Ali Hamrayev. Doim hazil, choyxonada Husanjonning atrofida xalq to'planib kuladi, xursand bo'lib, baxtli bo'lib. Endi shu Husanjon haqiqiy xalq artisti. Biz xalqimiz juda hurmat qilgan, juda yaxshi ko'rgan bandalik. Joylari jannati bo'lsin. Husan Sharipov bomba, chinor tagidagi duel, tangalik bolalar, kelinlar qo'zg'oloni kabi filmlarda yaratgan obrazlari bilan tomoshabinlar xotirasida qoldi. Suyunchidagi Shermat, Maysaraning ishidagi Hoji Alam, Vodillik kelindagi Husan aka, marhumning hurmatidagi avtobaza direktori, kelinlar qo'zg'olonidagi Husan, buvimni qaytaringdagi Ilhom va boshqa komik obrazlar aktyor ijodida muhim o'rin tutadi.